Shu uchun mana meni gapimni tushuning deyapman sizga. Ha. Men urushaman deb turib, nima urushmading, бой ni qabul qilmading desa, условия to'g'ri kelmayapti deyapti. Endi qarang aka, shu gapingizga bitta gapimni aytayman. Mana siz eshityapman, siz ham eshiting. Qarang. Man boshqa боец lar, endi kontrakt menga qiziq emas. O'zi asli bunday olib qarasangiz, sportda pul topmasa birontasi urushmaydi aka, mediasi borlar hammasi. Bu siz yaxshi bilasiz. Hammasi jicha просмотр ko'paygandan keyin muncha summa, muncha summa deyishga o'tadi, to'g'rimi? Xo'p. Ha, endi agar bironta боец manga pul kerak emas, man urushaveraman desa, yo bo'lmasam man o'zim urushaman deb Fazliddin mani tushimga ham kirmaganda, ertalab turyapman intervyuda ham и bugun sport Farruh akani bitta xodimi bor, o'sha borib kim bilan urushmoqchisan desa, Humoyun bilan deyapti. Ikkita joyda mani gapirib o'tib ketyapti, to'xtab turing aka. Endi kontrakt birontaga man unga aytgan gapim, mana siz gapingizga tushmaydi. Просто xalqni oldida Nursulton Humoyunni gapiribdi degan gapga man javob berib qo'yyapman-da. Man qochganim yo'q Meni gapimga boydan. tushmasa, meni gapimga tushmasa, mendan nima buni so'rayapsiz o'zi? Meni gapimga tushmayaptimi? Yo'q, siz aytganim yo'q deb aka, boshqani aytyapman. Agar siz jangdan qochsangiz, tushasiz gapingiz deyapsiz, to'g'rimi? Ha, mana shuni aytdim. To'g'ri aytdimmi, noto'g'ri aytdimmi? Hali mani jangim yo bo'lmasam biror bir отказ qilgan joyim yo'q-ku. Shu uka, Humoyun gapni eshiting deyapman uka sizga. Agar siz ham Gapasiz aka. jang bo'lsa, jang bo'ldi bo'pti, qochsangiz shu gap sizga tegishli deyapman. Men siz hozir jangingiz aniq, endi urushmasdan shunda qochsangiz shunaqa bo'ladi deb gapirmayapman. Keyin siz aytyapsizki, aka, mediasi oshgan боец lar pul talab qiladi deyapsiz. Oktagon bir 100 ming dollar pul beradimi? Oddiy misol men sizga aytyapman. Oktagon. Oktagondan man aka 200 ming bersa ham oktagonda Sizni urishmayman. aytmayapman. Sizni aytmayapman men bu yerda. Ularga bermaydi, bermaydi, yo'q, bermaydi. Ha, shuning uchun условия to'g'ri kelmadi deb gapirish bunaqa o'rtaga chiqib olib odamlarni aldash ularga emasda. Shuning uchun men просто to'g'risini aytib beraman, bo'ldi. Humoyun, qarangki. Nima deysiz sizga? Siz bilan endi esingizda bo'lsa 2019-yil shu Qodirxon bir olib kelgan edi, bilasiz? Ano Xumor endi birinchi urushgan paytimizda birga yashagan edi, esingizdami? Esimda hammasi.